Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizga qora polietilен uchun uloqlarimiz keldi. Bularni 25 размер idan boshlab 110 размер igacha sotuvda bor. Фланцы variantlari ham keldi. 50 размер idan boshlab 110 размер igacha sotuvda bor. Задвижка uchun qotirishga juda qulay variant. Usta akalarimiz uchun ham qiynalishmaydi, dazmol qilib o'tirishmaydi. Polietileni chiroyli holatda qotirishsa, 16 bosimgacha ko'taradi. Necha размер lar kerak bo'lsa, водосток ka aloqa chiqishinglar mumkin. Ishingni sifatli va chiroyli holatda bitkazib beramiz. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizga qora polietilен uchun uloqlarimiz keldi. Bularni 25 размер idan boshlab 110 размер igacha sotuvda bor. Фланцы variantlari ham keldi. 50 размер idan boshlab 110 размер igacha sotuvda bor. Задвижка uchun qotirishga juda qulay variant. Usta akalarimiz uchun ham qiynalishmaydi, dazmol qilib o'tirishmaydi. Polietileni chiroyli holatda qotirishsa, 16 bosimgacha ko'taradi. Necha размер lar kerak bo'lsa, водосток ka aloqa chiqishinglar mumkin. Ishingni sifatli va chiroyli holatda bitkazib beramiz. Доставка xizmatlarimiz ham bor.